Alixonjon qurug'ini tovib kelaman deb qurug'iga ketdi. Qurug'ini otamiz. Qaysi yana o'shani otasan, Mirsaid? Ha, bo'ldi. Ot. Qolgan kurashga to'ymaydi deydi. Ketdi bunisini o'zi sinadi, o'zi удар yegan. Siz maqtanmang, mazangizni qochiraman, maqtanmang. O'zi удар yegani-da bunisi. Ha, hoji. Uryapsiz? Boring, anaqa. Shunaqa chiqarasiz. Mana oddiy misol qilishni mana ahvoli. Cho'chki, qirg'oqlari but-butun mana. Ko'ryapsizlarmi mana? Ha, bo'ldi. Cho'chki. Siz boring chiqaring. Ketdi shunaqa bo'lib. O'zi удар yegani ikkinchisiga otilmasligi kerak o'zi. Endi u ham kecha chiqqan shlaka blog ham. Ha. Ana u ham buncha hech kim uni ham sinmaydi. Ha, ular endi o'zi itak birak bo'ldi. O'zi ikki marta otildi o'zi bu. Mayli,